mahalladagi ma'naviy muhit barqarorligi totuvlik va farovonlik omilidir shu maqsadda ayni kunlarda yurtimiz bo'ylab yangi hayot uchun yangi o'zbekiston uchun shior ostida mahallada duvdu nomli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar bo'lib o'tmoqda mahallada duv -du gap tadbirlariga har bir mahallalarni qamrab olish maqsad qilingan yangi hayot uchun yangi o'zbekiston uchun shior ostidagi shunday tadbirlardan biri zomin tumanidagi yoshlar markazi binosida o'tkazildi unda taraqqiyot oqtepa novbahor xalqobod mahalla fuqarolar yig'ini nuroniylari faollari va yoshlari ishtirok etishdi tadbir davomida so'zga chiqqanlar yangi o'zbekistonni bunyod etish yo'lida olib borilayotgan keng qamrovli islohotlar yangilik va o'zgarishlar xalqimiz hayotidagi aniq misollar yordamida tushuntirildi tadbir davomida san'at vakillarining chiqishlari yig'ilganlarning kayfiyatini yanada ko'targan bo'lsa kitoblar ko'rgazmasi hamda harbiylar tomonidan namoyish etilgan qurol aslahalar ham tadbir ishtirokchilarini befarq qoldirmadi respublika ma'naviyat marifat va ma'rifat markazi mirzacho'l tuman bo'limi tashabbusi bilan tashkil etilgan tadbirga mahalla nuroniylari va faollari yoshlar qamrab olindi ma'naviyat ma'rifat madaniyat san'at va ijod yo'nalishlarida amalga oshirilayotgan islohotlar natijadorligi va kelgusidagi ustuvor vazifalar borasida so'z borar ekan mahallada tuv gap tadbiri xalqimiz ma'naviyati va ma'rifatini yanada yuksaltirishga xizmat qilishi ta'kidlandi bundan tashqari tinchlik qadriga yetish yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash masalalariga ham to'xtalib o'tildi tadbir so'ngida milliyligimizni aks ettiruvchi kuy qo'shiqlar go'zal raqslar namoyish etildi mahallada duv duv tadbirlari viloyatimiz bo'ylab davom etmoqda